beradi. Oyiga 140 dollar pul ishlashimiz mumkin bo'lar ekan, ko'rdingiz, bu yomon emas. Telefoningizga bitta dasturni o'rnatasiz va o'sha dastur sizning internet trafingizdan foydalanganligi uchun sizga avtomatik tarzda pul to'laydi, do'stlar. Shu dasturni qanday qilib pul ishlanadi va o'sha dasturdan qanday qilib pul chiqarilishini bilish uchun albatta videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman. Barcha turdagi mahsulotlarni qanday qilib bir joydan sotib olish mumkin deyapsizmi? Javob oddiy, uzumli ovozidan. Bu juda ham ko'p turdagi mahsulotlarga ega bo'lgan bozor. Go'zallik va sog'liq, bolalar mahsulotlari, kiyim-kechak va poyabzallar, elektronika va maishiy texnikalar va boshqalar. Eng qulay narxlardan tashqari doimiy chegirmalar va aksiyalar. Eng muhimi, mahsulotlar bir kun ichida ko'rsatilgan joyga yetkazib beriladi. Ekraningizda ko'rsatilgan va opsiyada qoldirilgan promokod orqali kirib, 150 ming so'mdan boshlab xarid qilgan birinchi buyurtmangiz uchun 60 ming so'm chegirmaga ega bo'lishingiz mumkin. Opsiyada qoldirilgan havola orqali dasturni yuklab oling va chegirmalarga ega bo'ling. Hammaga salom do'stlar, sizlar yana Misturzbek kanalini tomosha qilyapsizlar va sizlarga aytib o'tganimdek, avtomatik tarzda pul ishlaydigan dasturni ko'rsatib o'tmoqchiman va eslatib o'taman, barcha ssilkalar Telegramdagi Easy Money Show 777 kanalda bo'ladi. Kirib obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman va bu yerda to'layotgan va to'lamayotgan saytlar haqida ham va boshqa foydali maslahatlar ham ushbu Telegram kanalda bo'lib turadi. Xullas, videoni ko'p cho'zib o'tirmaymiz va boshladik. Xullas do'stlar, birinchi bo'lib savolingizga javob berib o'taman. Dasturni qayerdan topish mumkin? Dasturga ssilkani opsiyada qoldiraman va o'sha ssilka, yanglishmasam, Play Marketga o'tkazadi va o'sha dasturni Play Marketda yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Chunki TikTokga mana shunaqangi videolar yuklagan paytimda o'zingni dasturingmi, o'zing yaratgansan degan g'alati bir kommentariyalarni o'qidim. Men dastur yaratishni bilmayman albatta va menga keragi ham yo'q. Play Marketdan bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi va unga ssilka aytib o'tganimdek Telegram kanalda bo'ladi. Undan oldin esa bunaqangi dasturlarni oldin ham ko'rsatib o'tganman, ya'ni Peer to Profit deb Telegramda izlab ko'rishimiz mumkin do'stlar. To'lovlarni ko'rishingiz mumkin, xuddi mana shu hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan saytimga o'xshagan sayt. Bu ham megabaytingiz uchun 1 gigabayt uchun 1 dollargacha to'laydigan sayt hisoblanadi. Men ko'rsatmoqchi bo'lgan hozirgi dasturim esa 20 sent to'laydi. Buni video davomida ham ko'rib chiqamiz. Ko'rib turingizki, bu dasturdan ko'p marotaba pullar chiqarib olganman. Mana shu bitta stranitsadagi pullarni hisoblaydigan bo'lsak ham, yanglishmasam, 100 dollardan oshiqroq bo'lsa kerak, umumiy hisobda 200 dollarga yaqin pul chiqarib olganman. Oddiygina dasturdan ko'rib turingizdek, qaysidir vaqtda 1900, salkam 2000, qaysidir vaqtda 1800 va yana 1000. Va undan keyin ham ko'rib turingizki, 700 va bu, ya'ni hozirgi ko'rsatmoqchi bo'lgan saytim, mana shu ssilkadan o'tishingiz mumkin bo'ladi. Va bu yerda ham yana 400 chiqarib olgan ekanman. Xullas, ko'p marotaba pul to'lab kelyapti. Shu va shunga o'xshash boshqa dasturlar ham, mana Profi Lite degan ham to'layapti albatta 100%. Shuning uchun yanglishmasam, albatta hozircha bilmayman, bu sayt hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan saytim to'laydimi yo'qmi, lekin keyinchalik sinab ko'ramiz albatta bu dastur orqali ham ishlaganimizdan so'ng. Xullas, nima qilamiz, saytga kiramiz va Davalant for Androidni bosib, ko'rib turingizki, Play Marketga o'tkazadi, yuklab olishimiz mumkin bo'ladi. Pounds Apps App Earn Money degan dastur ekan, ustanovitni bosamiz. Bu dasturni yuklab oldik, открытni bosamiz, ya'ni dasturga kirishimiz kerak bo'ladi. Agarda albatta Play Marketda yuklab olingan dastur ishlamaydigan bo'lsa, biz saytning o'zidan yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun albatta saytdan ro'yxatga o'tishimiz kerak bo'ladi. Mana bu sign up tugmasini bosish orqali buni ham ko'rsatib o'tay, chunki ko'pchilik odamda Play Marketda yuklab olingan dastur ishlamasligi mumkin. Chunki Play Marketga har doim ham yangilayverishmaydi albatta. Men hozir login o'zimning akkauntimga kirmasiz, email, parol o'ylab topib saytdan ro'yxatga o'tishingiz kerak bo'ladi. Ro'yxatga o'tish ham albatta Google yoki Facebook orqali ham amalga oshirishingiz mumkin. Men Google orqali bu yerdan ro'yxatga o'tib qo'ygan edim. Xo'p, akkauntga kiramiz va bu hozir boshqa emaildan kirdim. Yangi akkaunt, o'zimning emailim bu telefonga o'rnatilmagan ekan, kirilmagan ekan. Xullas, nima qilishimiz kerak bo'ladi? Emailimizni tasdiqlashimiz kerak bo'ladi va undan so'ng bu yerga pastroqqa tushib active device, ya'ni device'ni aktiv qilish uchun dasturni yuklab olish, ya'ni download tugmasini bosishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda har xil usullarni bizga beradi. Ko'rib turingizki, bu yerda Play Marketdan yuklab olish, Google Playdan, pastroqda boshqa usullari, ya'ni Windows uchun, Mac uchun, Apple'larga yoki saytni o'zidan APK'ni yuklab olishingiz mumkin. Yoki terminal orqali ishlatmoqchi bo'lganlar, albatta yangi odamlar buni qila olmaydi deb o'ylayman. Terminal orqali ishlatmoqchi bo'lganlar buni bunga kirib, o'sha kod beradi. O'sha kodlarni kompyuter yoki telefoningizga, telefonda yanglishmasam, Termux degan dastur orqali foydalanish mumkin. Ya'ni kodni o'sha joyga yozishingiz mumkin bo'ladi. Xullas,
shulardan foydalanishingiz mumkin. Biz hozir dasturni o'ziga kiramiz, ya'ni Play Marketdan yuklab olingan dasturga. Xo'p, reklamalarni o'tkazdik va start earning'ni bosamiz va bu yerga ham o'sha kirgan akkauntimiz orqali kirishimiz kerak bo'ladi. Men yana hozirgi, xo'p, ko'rib turganingizdek dasturga ham kirdik va bu yerda minimal pul chiqarish 5 dollarni tashkil etar ekan, lekin bizga ro'yxatda o'tgan paytimizda ya'ni mening referallarim, referral ssilkam orqali ro'yxatda o'tgan odamga 1 dollar bonus beradi va yana 4 dollar ishlaganingizdan so'ng pulni chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir men hech qanaqangi referral ssilka orqali o'tmadim, ko'rib turganingizdek, shuning uchun balansim 0 turibdi. Bu yerda kompyuterga qaraydigan bo'lsak, balansimda 5 GB trafik ishlatilgan va 1 dollar ishlangan deb qo'yibdi. Ya'ni men ham kimningdir referral ssilkasi orqali ro'yxatdan o'tgan edim va menga o'sha 1 dollar berdi, yana 4 dollar ishlasam, masalan, keyin chiqarib olishim mumkin bo'ladi. Xullas, referral ssilka orqali o'tishning foydasi, bu hozir referral bo'limini ham alohida ko'rib chiqamiz albatta. Pulni ko'rib turingizdek, rekos payoutni bosib chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi, minimal 5 dollar deb qo'yibdi. Share internet, ya'ni internet bilan baham ko'rish, xullas. Bu yerda yanglishmasam ekran yonib turishligi haqida galishka buni bosamiz va o'sha nastroykadan optimizatsiya rasxodga bu dasturni galchaga topib, galchaga o'qib qo'yishimiz kerak bo'ladi va 1 soniya kirib chiqqunimizga qadar ko'rib turingizdek 0.09 MB ishlandi. Ko'rib turingizdek, hech nima qilishni hech bo'lmasa hojat yo'q ekan. Mana shu avtomatik tarzda share internet galchagasi qo'shilgan turadi va avtomatik tarzda o'zi pul ishlashni boshlar ekan do'stlar. Service bo'limi mavjud ekan. Bu yerda hozircha hech nima yo'q. Nastroyka bo'limi payouts, bu yerda ham pul chiqarishga qo'yishingiz mumkin. How it work, ya'ni nima orqali ishlaydi, ko'rib turingizki Wi-Fi setida ham mumkin deb qo'yibdi. O'zim ham ko'rib turingizki yuqorida Wi-Fi bu yerda ko'rinyapti deb o'ylayman. Wi-Fi seti orqali kiryapman, ko'rib turingizki va bunaqangi, hech bo'lmasa juda uzoqroq ushlab turgan ekanman. Bunaqangi dasturlarni albatta asosiy telefonimga o'rnatmayman. Bu eski telefonim, ko'rib turingizki G5 telefoni, shunga o'rnatib qo'yaman. Bu megabayt ketkazish uchun albatta juda ham bir qimmat telefon shart emas, oddiygina eng arzon internetga ulanadigan va dasturni qo'llab-quvvatlaydigan telefon bo'lsa kifoya do'stlar. Eng arzon telefonlarga, mana shunaqangi telefonlarga o'rnatib 3-4tasiga qo'ysangiz pul ishlab turishi mumkin bo'ladi. Ko'rib turingizdek, bu yerda yozilgan 1 GB uchun 20 sent beradi, oyiga 140 dollar pul ishlashimiz mumkin bo'lar ekan. Ko'rib turingizdek, bu yomon emas. Boshqa dasturlarda, masalan, peer to profit yoki proxy light degan dasturlarga qaraganda effektivniymi yo'qmi, buni albatta sinab ko'ramiz. Referral ssilka, ko'rib turganingizdek, referral ssilkani olib tarqatishimiz mumkin bo'ladi, 10% daromad olishimiz mumkin bo'lar ekan va wave details bo'lsa degan bo'lsak, bu yerda referralimiz 5 dollar ishlagandan so'ng bizga 2 dollar ham berilishi yozilgan. Bu yerda ungacha esa biz ishlagan summasidan 10% olamiz. Masalan, 5 dollar ishlaganidan so'ng uning 10% 50 sentni tashkil etadi va 5 dollar ishlab chiqarib olganidan so'ng yana 2 dollar pul ham beriladi. Ya'ni bitta referralimizdan 2 dollar 50 sent miqdorida pul ishlashimiz mumkin va уже aktiv bo'lib turibdi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda yozib qo'yibdi G510 va 003 ni ishladi уже 1 daqiqaga ham bormasdan. Sinab ko'ramiz 1 soat ichida qancha megabayt ketkazar ekan avtomatik tarzda. VIP internetlar uchun juda ham bir qulay do'stlar. Masalan, O'zbekistonda oyiga 80 ming so'm pul yoki 100 ming so'm pul to'laysiz va oyiga 140 dollar ishlash mumkinligini aytayapti. Referallar chaqirsangiz albatta undan ham ko'proq bo'ladi, ya'ni hech bo'lmaganda internetingiz tekinga tushadi degani. Xullas, saytdan ko'rsatar ekan to'liqroq ma'lumotni. Saytga kirib referallar haqida batafsil ma'lumot olib ko'ramiz. Bu yerda yozilgan nimaga pul chiqarish ham, saytni o'zida hozir pul chiqarishni ham ko'rib chiqamiz. 10% daromad beriladi deyapti. Ko'rib turganingizdek, va pastroqqa tushadigan bo'lsak, referral ssilkamiz tarqatganimizdan so'ng yanglishmasam 1 dollar va o'sha referralimiz pul chiqarib olganidan so'ng yana 1 dollar berilishi aytilyapti. Bu yerda yanglishmasam umumiy hisobda 2 dollar, referralimizni o'ziga esa 1 dollar pul berilar ekan do'stlar. Payout methods bo'limiga o'tib ko'ramiz, ya'ni pul chiqarib olish usullari. Bu yerdan davlatni tanlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, O'zbekiston taladigan bo'lsak, ko'rib turganingizdek, Bitcoinga va albatta Visaga chiqarib olishimiz mumkin bo'lar ekan. Bitcoinga bemalol payer bo'ladimi, Binance'ga ham chiqarib olishingiz mumkin. Komissiya atiga 1.5 dollar ekan, uncha ham katta komissiya emas, bemalol chiqarib olish mumkin. Ya'ni bitta referralimiz o'sha pul chiqarib olish mumkinmi yo'qmi deb
menga tashlagan edi, pul chiqarib olish mumkin bo'lar ekan. Kim Rossiyada bo'ladigan bo'lsa, Rossiyani tanlaymiz. Bu yerda faqat Bitcoinga ekan. Ya'ni bemalol Payeerga chiqarib olishimiz mumkin pullarimizni. Do'stlar, minimal summa 5 dollarni tashkil etadi. Yana dashboard bo'limiga o'tamiz. Qancha ishladi? Hali ham o'sha 13 ga hozir o'zimning asosiy akkauntimdan kiraman. Ya'ni bu akkauntni hozir sizlarga ko'rsatish uchun ochdim. Telefonimda asosiy emailim yo'q bo'lganligi uchun mana kompyuterda o'z hisobimda 1 dollar ham bor. Ya'ni 4 dollar ishlasam chiqarib olishim mumkin bo'ladi. Ya'ni pullarni bemalol Payeerga yoki Bitcoinga chiqarib olishimiz mumkin. Bularga ham Payeerga ham Bitcoinga ham ssilka Telegram kanalda ham bor albatta. Kirib ro'yxatda o'tishingiz mumkin. O'sha har xil bonuslarga ega bo'lasiz. Binance'da 20% cashback albatta. Boshqa shunga o'xshash saytlar to'layotganligini ko'rsatib o'tdim. Bu postni o'ziga ham joylashtirganman. Proxy Light, Traf Monetizer yoki Peer-to-Profitlarni va videolari ham bor, batafsil ko'rib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Xullas, ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan saytim shundan iborat edi. Ko'rib turganingizdek, bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Referral chaqirib, yanada daromadingizni ko'paytirishingiz mumkin bo'ladi. Agarda yoqqan bo'lsa, albatta videoga like bosasiz va kommentariy yozib qoldirasiz degan umiddaman, chunki boshqalarga ham foydaliroq bo'lishligi uchun va albatta kanalga kirib boshqa foydali videolarni ham ko'rib chiqishingizni tavsiya etaman. Hamma jamoat salomat bo'ling.